Har kuni tong otganin bilib olaman hovlida xo'rozning qichqirishidan, deraza yonida tog' so'risida o'tirgan qushlarning chug'ullashidan. Bu tovushlar menga beradi taskin. Tirik ekanmanki, eshityapman. Beadad shukrlar Qodir Allohning, yana bir tongini qarshilayapman. O'rnimdan turaman, oyoq qo'lim sog'. Afsuski, ko'zlarim ko'rmaydi. Biroq hassa bilan paypaslasam-da o'zim yura olaman. Shundan ko'nglim chog'. Har mahal choynanim, ovqatim tayyor. Dasturxonda turar ne bo'lsa darkor. Muhtojlik sezmayman, Allohga shukur. Muhayyo qiluvchi mehribonlarim bor. Tug'ilgan kunlarda va bayramlarda qizlarimiz yo'qlab keladi mudom. Kerakmas desak ham olib kelishar turli yeguliklar va sovg'a salom. Nevaralar ham shu kun kelishar. O'pib ko'rishadi bo'ynimdan quchib. Tabriklab galma-gal she'rlar aytishar, jajji qo'llarida guldasta tutib. Shu kun hovlimizda bayram bo'ladi. Bolalar bir-birini quvlab o'ynashar. Ko'rmasam-da ko'nglim zavqqa to'ladi. Sevinchdan ko'zimdan oqadi yoshlar. Mingdan ming roziman qizlarimdan. Og'ir kunlarimda shular yaradi. Hayotdan umidim uzgan kunlarim bolalarimni qo'yib menga qaradi. Shukurki, har joyda bo'lishsalar ham holimizdan xabar oluvchilar bor. Qazom yetgan kuni yig'ilib kelib, bellarini bog'lab yig'lovchilar bor. Qilgan gunohlarim uchun aytib istig'for, bergan dardlarga qilaman sabr. Duoga qo'l ochib aytaman takror, berganiga shukur, boriga shukur.